Kunning muhimi dolzarb yangiliklari bilan dunyo yangiliklari o'z ishini boshladi. Yerda kuchli magnit bo'roni yuz berdi. Hodisaning oqibatlari hozircha aniq emas. Lukashenko bir yil ichida 3-chi marta Rossiyaga boradi. Bunga sabab nima? Ozarbayjonni qanday qo'llab-quvvatlagan bo'lsak, Falastin voqealarida ham shunday qilamiz. Erdo'g'on. Jahongir Ortiqxo'jayev bo'sh turgan obyektlar uchun yangicha soliq turini taklif qildi. Pashinyan Putindan harbiy yordam so'radi. O'zbekistonda qizil kitobga kiritilgan hayvonlarni ovlash qancha turadi? Insof sari baraka ekanini xalqimizga yetkazish kerak. Shavkat Mirziyoyev. Samarqandda avtomobil shinasidan salkam 4 kg opiy va gashish topildi. G'azzo sektoridagi musulmon oilalar o'z uylarini tashlab ketmoqda. Yerda kuchli magnit bo'roni yuz berdi. Rossiya Fanlar Akademiyasi fizika instituti quyosh rentgen astronomiyasi laboratoriyasining olimlari 2019 yildan buyon sayyora miqyosida kuchli magnit bo'ronini qayd etishdi. RIA Novosti. Bu 12 may kuni kechqurun sodir bo'ldi. Eng yuqori nuqtada geomagnit bezovtalanish darajasi 9 ball, o'lchov bo'yicha 7 ballga yetdi. Yer juda qisqa va kuchli kosmik zarbani boshdan kechirdi. 1,5 kundan so'ng hodisaning oqibatlari hozircha aniq emas. Quyoshda hech qanday sezilarli hodisalar bo'lmadi deb ma'lum qilishdi institut matbuot xizmati. Xalqaro tizimlashtirishga ko'ra bu darajadagi bo'ronlar energiya tizimlariga sezilarli ta'sir ko'rsatishi, orbitadan kosmik kemalarni buzishi, sun'iy yo'ldosh navigatsiyasida muammolar va radioaloqa aloqalaridan uzilishlar bo'lishi mumkin. Ayni damda vaziyat barqaror, olimlarning fikriga ko'ra quyosh chaqnash faolligi past darajada. Lukashenko bir yil ichida 3-chi marta Rossiyaga boradi. Bunga sabab nima? Belarus prezident Aleksandr Lukashenko Rossiya rahbari Vladimir Putin bilan muzokaralar o'tkazish uchun Rossiyaga bir yil ichida 3-chi tashrifini rejalashtirmoqda. Bu haqda Minsk va Moskvadagi ma'lumotli manbalarga tayanib xabar berilgan. Kremlga yaqin manbaga ko'ra muzokaralar may oyi oxirigacha bo'lib o'tishi kerak. U qoldirilgan taqdirda spekulyatsiyani oldini olish uchun aniq sana oshkor etilmagan. Bundan tashqari Rossiyaning qaysi shahri prezidentlarning uchrashuv joyiga aylanishi haqida aniq ma'lumot berilmagan. Manbaning ma'lumotlariga ko'ra Putin va Lukashenko o'rtasida o'tkaziladigan bir yil ichidagi 3-chi muzokaralar avvalgi Sochi va Moskvadagi 2 uchrashuv singari yopiq shaklda o'tkaziladi. Ta'kidlanishicha, davlat rahbarlari uchrashuvlarining tez-tez bo'lishi, kuzga qadar yakunlanishi rejalashtirilgan mamlakat integratsiyasi bo'yicha yo'l xaritalari ustida ishlash bilan bog'liq. Belarus tomoniga ko'ra, ayni paytda ikki tomon o'rtasida soliq, bojxona va neft-gaz ittifoqi dasturlari bo'yicha muhokamalar davom etmoqda. Eslatib o'tamiz, Aleksandr Lukashenko va Vladimir Putin so'nggi bor joriy yil aprel oyining oxirlarida uchrashgan. Ozarbayjonni qanday qo'llab-quvvatlagan bo'lsak, Falastin voqealarida ham shunday qilamiz. Erdo'g'on. Turkiya Falastinni oxirigacha qo'llash fikrida sobit va bunda yon berish niyati yo'q. Bu haqda Turkiya prezidenti Recep Tayyip Erdo'g'on Ramazon hayiti munosabati bilan yo'llagan murojaatida aytib o'tdi. Ozarbayjonning bosib olingan hududlarni ozod qilish uchun olib borgan kurashni qanday ishtiyoq bilan qo'llab-quvvatlagan bo'lsak, bugun Falastinda sodir bo'layotgan voqealarda ham aynan shu his bilan harakat qilamiz. Suriya chegarasidagi terror koridoriga qanday qilib yo'l qo'ymagan bo'lsak, Masjid ul Aqsoga uzatilgan qo'llarga ham ana shunday chora ko'ramiz degan Erdo'g'on. Prezident Isroilni terrorchi davlat ekanini, Turkiya uning harakatidan g'azablanayotganini ta'kidlagan. Erdo'g'on rasmiy Tel-Aviv barcha chegaralardan oshib tushganini qoralagan. Biz xalqaro hamjamiyatning bu masaladagi befarqligidan afsusdamiz. Siyosiy xavotirlar va xiyla-nayrangli hisob-kitoblar bilan sukut saqlash orqali Isroil tomonidan to'kilgan qonga sherik bo'layotganlar bir kun o'zlariga ham navbat kelishini bilishlari lozim. Agar Isroilning Falastindagi tajovuzini zudlik bilan to'xtatmasak, ertaga barcha shafqatsiz zihniyatning nishoniga aylanadi. Ushbu terroristik davlat barcha chegaralarni kesib o'tdi. Quddus butun insoniyatning umumiy merosidir degan Erdo'g'on murojaati davomida. Shuningdek, Recep Tayyip Erdo'g'on mojaroni Birlashgan Millatlar Tashkiloti ishtirokisiz hal qilib bo'lmasligini, o'zi esa allaqachon 19 mamlakat prezidentlari va hukumat rahbarlari bilan Falastin masalasida muzokaralar o'tkazganini aytib o'tgan. Jahongir Ortiqxo'jayev bo'sh turgan obyektlar uchun yangicha soliq turini taklif qildi. Davlat rahbari Shavkat Mirziyoyev 14 may kuni Toshkent shahrining Uchtepa tumanidagi Tepaqo'rg'on mahallasiga tashrif buyurdi.
Шу ерда барча хокимлар иштирокида пойтахтда хизмат ко'rsatish hajmini oshirish bo'yicha taqdimot bo'lib o'tdi. Unda so'z olgan Toshkent shahri hokimi prezidentga o'ziga xos taklif bilan chiqdi. Ko'p tadbirkorlar kredit olishga qiziqishadi, lekin aniq rejasi bo'lmaydi. 2-3 milliard so'mlab kredit olishadi, biznes faoliyatini yo'lga qo'ygunicha kreditni qaytarish muddati keladi. Ish orqaga keta boshlaydi. Biz ularga taklif qilyapmiz. Kredit olishga shoshilmanglar, ishni ijarada turib boshlanglar. Biz kerak bo'lsa ijaraga yordam beraylik, deyapmiz. Endi muhtaram prezident, bu jarayonda bizga yordamingiz kerak. Hozir qurilayotgan ko'p qavatli uylarning undan tashqari oldingi uylarning birinchi qavatlarining ko'p qismi bo'sh yotibdi. Ularning egalariga binoni ijaraga berishni taklif qilamiz. Agar o'zi 6 oydan ortiq foydalanmasa yoki ijaraga bersa, progressiv soliq to'laymiz. Axir bino qurilganidan keyin foydalanishi kerak-ku. Shunday qilsak, poytaxtda ijara narxlari tushadi, tadbirkorlarga ham keng imkoniyatlar yaratiladi, dedi Jahongir Ortiqxo'jayev. Prezident hokimning so'zlarini ma'qulladi va shu yerning o'zida topshiriq berdi. Bu borada bir yillik Toshkent tajribasi qilib ko'ringlar. Agar muvaffaqiyatli bo'lsa, boshqa hududlarda ham qo'llab ko'ramiz. Buning uchun qonunchilikka o'zgartirish kerak bo'lsa yoki prezident qarori zarur bo'lsa, takliflarni beringlar, men qo'llab-quvvatlayman, dedi davlat rahbari. Pashinyan Putindan harbiy yordam so'radi. Armaniston bosh vaziri vazifasini bajaruvchi Nikol Pashinyan Rossiya prezidenti Vladimir Putindan harbiy yordam so'radi. Bu haqda uning o'zi ma'lum qildi. Kecha Ozarbayjon qurolli kuchlari Armaniston hududini tark etish to'g'risida kelishuvga erishildi. Bu kelishuv qisman bajarildi, ozarbayjonliklar ba'zi hududlarni tark etdi. Biroq kelishuv to'liq bajarilmaganligi sababli men bugun Rossiya prezidentiga 1997-yilda imzolangan do'stlik, hamkorlik va o'zaro yordam to'g'risidagi shartnoma va arman-rus guruhlari to'g'risidagi shartnomaga muvofiq Armanistonga harbiy yordam berishini so'rab murojaat qildim, degan Pashinyan. Unga ko'ra, 102-chi rus harbiy bazasining vakili Armaniston chegaralaridagi vaziyat bo'yicha Ozarbayjon qurolli kuchlari vakillari bilan muzokaralarga qo'shildi. Shunisi e'tiborga loyiqki, bizning xaritalarimiz va Rossiya harbiy bazasining xaritalari ushbu hududga egalik qilish to'g'risidagi bayonotlarimizni tasdiqlaydi, degan Pashinyan. O'zbekistonda qizil kitobga kiritilgan hayvonlarni ovlash qancha turadi? Toshkent viloyatida rossiyalik ovchi O'zbekiston qizil kitobiga kiritilgan Tianshan qo'ng'ir ayig'ini ekologiya qo'mitasi rahbari ruxsati bilan otib o'ldirgani mahalliy jamoatchilikning keng muhokamalariga sabab bo'lgan edi. Adliya vazirligi matbuot xizmati O'zbekiston hududida yovvoyi hayvonlarni ov qilish haqida haq to'lash asosida amalga oshirishini eslatib o'tdi. Ov qilish va ovchilik xo'jaligi to'g'risidagi qonunda, shuningdek O'zbekiston qizil kitobiga kiritilgan kamyob va yo'qolib borayotgan sut emizuvchilar turlari bo'yicha alohida to'lov miqdorlari belgilangan. Jumladan, Tianshan qo'ng'ir ayg'ini ilmiy, tibbiy va nazorat maqsadida tutish uchun o'zbekistonliklarga BHMning 80 baravari 14 may holatiga ko'ra 19.6 million so'm to'lov berilgan. Xorijlik fuqarolarga esa ushbu hayvonni ov qilishning barcha turlari bo'yicha tutishga 3000 dollar miqdorida to'lov belgilangan. Shunday qilib O'zbekiston qizil kitobiga kiritilgan 2 Tianshan qo'ng'ir ayg'ini otish uchun Rossiya fuqarosi Yevgeniy Shirokovga 2021 yil 3 mart kuni 430 son ruxsatnoma berilgan. Insof sari baraka ekanini xalqimizga yetkazish kerak, Shavkat Mirziyoyev. 14 may kuni O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev Toshkent shahrining Uchtepa tumanidagi Tepaqo'rg'on mahallasi hayoti bilan tanishdi. Davlat rahbari Oliy Majlisga murojaat nomasida barcha chora-tadbirlar mahallalar kesimida amalga oshirilishini ta'kidlagan edi. Mutasaddilarga o'z sohasi bo'yicha mahallalardagi holatni o'rganish, o'sish nuqtalarini aniqlab, ularni rivojlantirish vazifasi qo'yilgan. Tepaqo'rg'on mahallasi ham shu tarzda obod qilingan. Bu yerda 30 ta ko'p qavatli uy bor. 6150 nafar aholi yashaydi. 2 ta 100 o'rinli maktabgacha ta'lim muassasasi, 1 ta ixtisoslashtirilgan maktab-internat faoliyat yuritmoqda. Mahalladagi yo'laklar, daraxtzorlar obod qilingan. Bolalar o'yingohlari tashkil etilib, sport qurilmalari o'rnatilgan. Mahalla ahli bilan suhbatda nuroniylar Ramazon oyi ro'zasini shukronalik bilan tutganini, yurtimizga tinchlik, farovonlik so'rab duolar qilganini aytishdi. Mana shu shukronalikni insof sari baraka ekanini xalqimizga, yoshlarimizga yetkazish kerak. O'z mahallangizda ko'rib turibsizlar. Mana intilsa qilsa bo'lar ekan-ku. Bunday o'zgarishlarning eng katta zamini yurtimizdagi tinchlik, osoyishtalik. Buning qadriga yetib har bir mahallani mana shunday chiroyli, tartibli qilishimiz zarur. Balandparvoz gapsiz, mehnatimiz bilan xalqimizni rozi qilishimiz kerak, dedi Shavkat Mirziyoyev. Davlat rahbari xorijiy tillarni o'rgatish markazi faoliyati bilan ham tanishdi. Samarqandda avtomobil shinasidan salkam 4 kg opiy va gashish topildi.
Jizzax va Samarqand viloyatlari bojxonachilari davlat xavfsizlik xizmati idoralari vakillari bilan hamkorlikda Samarqand viloyatida tezkor tadbir o'tkazdi. Bu haqda bojxona qo'mitasi matbuot xizmati qalampir.uz'ga xabar berdi. Ma'lum qilinishicha, tadbir davomida fuqaro BB'ning xonadoni ko'zdan kechirilganda yerto'ladagi avtomobil baloni shinasi ichiga 3 dona polietilen o'ramlar yashirib qo'yilgani, mazkur o'ramlarning ichida jami 3 kg 90 g og'irlikdagi opiy va gashish giyohvandlik vositalari yashiringanligi aniqlangan. Shuningdek, oldindan kuzatuvga olingan fuqaro FB boshqaruvidagi Epica rusumli avtomobil ko'zdan kechirilganda undan bir dona polietilen o'ram borligi, uning ichidagi modda ekspertiza xulosasiga ko'ra sof og'irligi 1 kg 17 g'ni tashkil qiluvchi gashish giyohvandlik vositasi ekani ma'lum bo'ldi. Hozirda mazkur holat yuzasidan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. G'azo sektoridagi oilalar o'z uylarini tashlab ketmoqda. UNICEFning Yaqin Sharq va Shimoliy Afrika bo'yicha vakili Juliet Tomas shu haqda fikr bildirgan. Biz tahdid va tajovuz tufayli o'z uylaridan ko'chib ketayotganlarning miqdori haqida aniq ma'lumotlarga ega emasmiz, lekin oilalar uylarini tashlab ketmoqda. Evakuatsiya e'lon qilinmagan deb ta'kidladi vakil. Tuma Birlashgan Millatlar Tashkiloti va UNICEF bir necha bor tomonlarni o't ochishni to'xtatishga chaqirganini eslatgan. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lganlarimiz shulardan iborat edi. Dunyo yangiliklaridan uzoqlashmang.